Kichkina o'g'lim bir 5 yashar paytida O'zganga bordik. Qish edi. Bir sayohat qatori borib, o'sha yerda haligi bir do'lta-po'lta qilib olib kelamizda bordik. Aravada qishni kunida bitta shu bomj o'tiribdi. Qo'lida non. Kechasi bilan ichgan. Haligi nonni mana shunday qo'liga ushlab turib, turibdi. Qarasam bir ibratli holat bo'lib qoldi. Bir chekkaga o'tib turib, o'g'limga qarab turing deyapman. Qarab turdik, 2-3 minut tomosha qilib turdik. Haligi qo'l og'ziga nonni olib kela olmayapti. Endi o'shani yesa sal quvvatga kirib, arava itarib 3-4 so'm topib, bir ovqat yer qo'liga. Shu qo'li itoat qilmayapti. Nonni og'ziga olib kela olmay shunday qarab turibdi. Turdik, anchagacha turdik. Keyin aytdim, qarang o'g'lim, mana shu yigit sizdaqa paytida maktabda o'qimay, katta bo'lganda bir hunar qilmay, tijorat qilmay, oila qilmasdan, nafsini tarbiyalamasdan, nafsini ko'yiga kirib, kayf safoga, huzur halovatga, nafsini, havosini talabi bilan umr o'tkazuvdi. Allohga osiylik qilib, nafsiga itoat qiluvdi. Natijani qarang. Endi a'zolari unga itoat qilishidan bosh tortib, a'zolari osiy bo'lib turibdi. Tushunarlimi?